Yurtimizda sog'lom avlodni tarbiyalash, sport orqali yuksak ma'nalarni zabt etish, asosiysi buyuk kelajagimizning yaratuvchilari hisoblanmish yosh avlodni har tomonlama barkamol, intellektual salohiyatli, komil insonlar qilib voyaga yetkazish yo'lida samarali ishlar olib borilmoqda. Ayniqsa, mamlakatimizning barcha hududlarida bir-biridan ko'rkam, jahon talablari darajasidagi sport inshootlarining qad rostlayotgani, unga o'g'il-qizlarni kichik yoshlardanoq jalb qilinayotgani muvaffaqiyatlar salmog'ining ortishiga xizmat qilmoqda. Bugun Farg'ona viloyatining qay bir hududi bormang. Sog'lomlashtirish maskanlari sportsevarlar bilan gavjum ekanligiga guvoh bo'lasiz. Yoshlar siyosati va sport bosh boshqarmasi, sport maktablari hamda mahalla hamkorligida olib borilayotgan maqsadli ishlar yosh avlodni vatanparvar insonlar qilib tarbiyalamoqda. Fikrimizni Quvasoy shahridagi arxiv qishlog'ida joylashgan 2 sonli sport maktabi misolida davom ettirsak, qir adirlar yon bag'rida qad rostlagan sog'lomlashtirish maskanida ertaga kech hayot qaynaydi. Abu Bakir Bakirov boshchilik qilayotgan majmuaning qaytadan faoliyatini boshlaganiga hali ko'p vaqt bo'lmasa-da, qishloq yoshlari orasidan chempionlar chiqa boshladi. 2022-yilning noyabr oyidan Quvasoy shahar 2-chi sport maktabi arxiv qishlog'ida tashkil etilib, hozirda bu maktabda sportning 8 turi faoliyat olib borib, shundan 300 ga yaqin o'quvchi qamrab olindi. Yoshlar siyosati va sport bosh boshqarmasi tomonidan sport jihozlari bilan ta'minlandi. Rejalarimiz 2023-yilda respublika miqyosida o'tkaziladigan chempionatlarda sportchilarimizni qatnashishni ta'minlash, milliy terma jamoa safiga zaxira sifatida sportchilarni yetkazib berish, 2024-yilda o'tkaziladigan Parij Olimpiada o'yinlariga sportchilarni yetkazib berish. Sport maktabining moddiy texnik bazasi yaxshilanib, sportchilar va murabbiylar uchun zamonaviy sharoitlarning yaratib berilgani hozirda qishloq yoshlariga quvonchli lahzalarni taqdim etmoqda. Avvallari arxiv qishlog'ida istiqomat qilayotgan o'g'il-qizlar yashash hududlaridan salkam 40-50 km masofaga borib, sport bilan shug'ullanishayotgan bo'lsa, endilikda ushbu sport maktabining faoliyat ko'rsata boshlagani ularning uzog'ini yaqin qilib, sportga bo'lgan qiziqishlarini yanada orttirdi. Avvallari qishloq yoshlari sanoqli sport turlari bilan shug'ullanib, mahoratlarini oshirishgan bo'lsa, endilikda sport maktabi faoliyat ko'rsata boshlagandan so'ng 10 ga yaqin yo'nalishlarda mashg'ulot olib borish imkoniyatiga ega bo'lishdi. Quvasoy shahar 2-sinf sport maktabida bugungi kunda 12 nafar trenerimiz sportchilarga dars mashg'ulotlarini olib borishmoqda. Bugungi kunda murabbiylarimizning malakasini oshirish maqsadida chet ellik murabbiylar hamda nufuzli xalqaro musobaqalarda g'olib bo'lgan murabbiylar ishtirokida ham o'quv yig'i mashg'ulotlari ham tashkillanmoqda. Taniqli sportchilar, bokserlar ishtirokida arxiv sport maktabida, ya'ni o'sha chekka hududlardagi sportni rivojlantirish maqsadida yoshlarimiz uchun o'quv seminarlari tashkil etganmiz. Bu esa alohida yoshlarimiz uchun yaratilayotgan imkoniyatlardan biri hisoblanadi. O'quv seminarlar yoshlarimizda kelajakda bo'lib o'tadigan nufuzli xalqaro musobaqalarda, jahon chempionatlarida hamda olimpiada o'yinlarida g'olib bo'lish uchun bir imkoniyat eshigini ochadi. Bu yerda bugun boshqa sport turlari qatori olimpiada o'yinlari dasturidan o'rin olgan boksga qiziquvchilar ko'pchilikni tashkil qilmoqda. Malakali murabbiylar qo'l ostida qishloq yoshlari boks sirlarini o'rganishmoqda. E'tiborli shundaki, sportchilarning o'tkir zehn va kuchli himoyani talab qiluvchi sport turiga bo'lgan katta qiziqish va ishtiyoqlari bugun yoshlar orasidan chempionlarni chiqarishga xizmat qilmoqda. Menga bu sport turi juda ham yoqadi. Men shahar musobaqalariga chiqqanman. Mana kelajakdagi niyatim Bahodir Jalolovga o'xshab olimpiada chempioni bo'lish. Boks sport turi bo'yicha 2 yildan beri shug'ullanaman. Bu sport turi juda yaxshi. Avvalambor insonni sog'lom qilib tarbiyalaydi. Bu sport turida inson chiniqadi. Biz kun davomida mashg'ulotlarda ishtirok etib, yangi ko'nikmalarga ega bo'lyapmiz. Mana bugun biz yangi taktikalarni o'rgandik. Endi biz buni musobaqalarda qo'llab, yaxshi natijalarga erishamiz. Bilagi zo'r birni, bilimi zo'r mingni yengadi deb aytilgan dono naql albatta sport, jumladan boksga ham taalluqli. Zehni o'tkir, zukko, boksdagi har bir usulni mukammal o'zlashtirib, amalda qo'llaydigan sportchigina olimp cho'qqisigacha ko'tarilishi mumkin. Bugun boks to'garagida mahoratini oshirib, musobaqalarga jiddiy tayyorgarlik ko'rayotgan umidli charm qo'lqop ustalar ham murabbiylarning berayotgan to'g'ri maslahatlari va aniq ko'rsatmalarga qat'iy amal qilib, o'z imkoniyatlarini bellashuvlarda sinovdan o'tkazishyapti. Natijalar esa kutilgan dek salmoqli bo'lmoqda. Men 3 yildan beri boks sport turi bilan shug'ullanyapman.
Bu sport turu menga juda ham yoqadi. Men bu sport turga Bektemir Merquziyevni havas qilib kirganman. Biz kun davomida mashg'ulotlarda faol qatnashamiz. Musobaqalarga qatnashib yaxshi o'rinni egallayapman. Mani kelajakdagi maqsadim chempion bo'lish. Aynı kunda sport maktabida Muay Thai sport turi sportsevar yoshlarning katta qiziqish bilan o'rganayotgan yo'nalishlardan biriga aylandi. Arabboy Mirzarayev qo'l ostida arsiflik yoshlar Thai box sir sinoatlarini o'rganishmoqda. Sport maktabida yaratib berilayotgan zarur sharoitlar va kerakli sport jihozlari bilan ta'minlangani yoshlar orasidan chempionlarni chiqarmoqda. Ben 12 yıldan beri Muay Thai sport turi bilan shug'ullanaman. Trenerlik faoliyatimni 2016 yıldan boshlaganman. Ko'plab musobaqalarga qatnashdik. O'zbekiston chempionlari chiqardik. Jahon chempionatiga shogirdlarimiz borib qatnashdi. Zalimizda ko'plab yoshlar, o'g'il-qizlar Muay Thai sport turi bilan shug'ullanib kelmoqda. Bizda sharoitlar yaxshi. Hamma sharoit bor. Biz bundan keyin ham faoliyatimizni yanada kuchaytiramiz. Ko'plab O'zbekiston jahon chempionlarini chiqaramiz. Mana bu yil ham oldimizda ko'plab musobaqalar bor. Shu musobaqalarga tayyorgarlikni boshlab yuborganmiz. Men 19-chi maktabda 3-sinfda o'qiyman. Bo'sh vaqtlarimda sport bilan shug'ullanaman. Biz Muay Thai bilan shug'ullanib, hozirda musobaqalarga qatnashyapmiz. Respublika chempionatida 2-chi o'rinni oldim. Oldimizda katta rejalar bor. Hozirda respublika chempionatiga tayyorgarlik qilyapmiz. Maqsadim chempion bo'lib, jahon chempionatiga yo'llanma olish. Albatta, erishilayotgan salmoqli yutuqlar o'z-o'zidan bo'lmaydi. To'garakda tarbiyalanayotgan sportchilar bilan xalqaro qoida va maxsus o'quv yig'ini mashg'ulotlarining samarali tarzda olib borilishi kun sayin yaxshi natijalarni qayd etilishida muhim omil bo'lib xizmat qilmoqda. Muay Thai sport turi qizlar uchun foydali, chaqqon tezkor qilib tarbiyalaydi. Musobaqalarda qatnashib yaxshi o'rinlarni qo'lga kiritganman. 38 kilogram vazn toifasida respublika chempioni bo'ldim. Maqsadimiz xalqaro musobaqalar g'olibiga aylanish. Bugun millionlar o'yini futbol barchaning, ayniqsa yosh avlod vakillarining sevimli sport turlaridan biriga aylanib qoldi. Malakali murabbiylar ko'magida mahorat va tajribalarini oshirib kelayotgan iqtidorli yoshlar musobaqalarda ham salmoqli yutuqlarga sazovor bo'lishmoqda. Buni biz sport maktabining futbol bo'limi tarbiyalanuvchilari faoliyatida ham yana bir bor kuzatish imkoniyatiga ega bo'ldik. Murabbiylarning o'quvchilar bilan jismoniy va ruhiy tayyorgarliklarini mustahkamlash, himoya va to'p bilan ishlashni yanada kuchaytirish, raqib darvozasiga tezkor gol kiritish, standart vaziyatlardan to'g'ri foydalanish kabi jihatlarga alohida e'tibor qaratishayotgani futbolchi yoshlarning mahoratlarini oshirishga xizmat qilmoqda. Bizning Arsif qishlog'imizda ham futbol sporti rivojlanyapti. Bizning trenerimiz Jaloliddin aka futbolchilarni o'rgatib kelyapti. Biz mana hozirda viloyat bahslarda ishtirok etyapmiz. Dastlabki uchrashuvda g'alaba qozondik. Jamoada darvozabon vazifasini bajaraman. Darvozabon bo'lish juda ham mas'uliyatli vazifa. Bizning niyatimiz bu yil o'tkaziladigan musobaqada g'olib bo'lish. Murabbiylarning har bir bola bilan alohida ishlab, bilim doiralarini kengaytirishga qaratayotgan yuksak e'tiborlari bugun o'z samarasini bera boshladi. Yaqinda 2012 yilda tug'ilgan futbolchilar o'rtasida o'tkazilgan viloyat birinchiligi bahslarida ham arsiflik sportchilar faol qatnashib, yaxshi natijalarni qayd etishdi. Biz 2012 yillar o'rtasida faxrli 2-chi o'rinda oldik. Bu yil 1-chi o'rinda olishga harakat qilamiz. Men do'stim Ismoiljon bilan futbol to'garaklariga kelamiz. Mashg'ulotlar bizga juda yoqadi. Mana bugungi o'tkazilgan mashg'ulotda biz yangi taktikalarni o'rgandik. Kelajakda niyatim O'zbekiston milliy terma jamoasida o'ynash. Biz ko'rsatuvni tayyorlash davomida Yunon-Rum kurashi bilan shug'ullanayotgan sportchilarning mashg'ulot olib borish jarayonlarini ham kuzatdik. To'g'risini aytganda, polvonlik sirlarini o'rganayotgan kurashchilarning namunali harakatlari e'tiborimizni tortdi. Ta'kidlash joizki, sporting mazkur turi ham insondan katta iroda, kuchli ruhiy va jismoniy tayyorgarlikni talab etadi. Gilamda harakatlanayotgan sportchi ozgina e'tiborsizlik qilib, xatoga yo'l qo'ysa, bu uning uchun anchagina qimmatga tushishi turgan gap. Shu boisdan sportchilar har bir usul va texnika ustida alohida ishlashga odatlanishgan va mashg'ulotlarda olinayotgan bilimlar bugun musobaqalarda o'zining salmog'ini ko'rsatyapti. Men 18-chi maktabning 7-chi sinfda o'qiyman. Men hozirda darsdan so'ng Yunon-Rum kurashiga qatnayman. Mani oldimga qo'ygan maqsadim olimpiada chempioni bo'lish. Ushbu maqsadim yo'lida hozirdanoq harakat qilyapman. Sport maktabimizda
sharoitlar to'liq yaratib berilgan. Men ushbu sport turi bilan shug'ullanayotganimdan faxrlanaman. Sportning badiiy gimnastika turi insonni irodali, bir maqsad sari intiluvchan, jozibali, har tomonlama yuksak salohiyatli qilib tarbiyalashda alohida o'rin tutadigan yo'nalishlardan biri sanaladi. Gimnastika bilan muntazam shug'ullangan odam hayotga real yondashadigan, uzoqni ko'ra oladigan sportchi bo'lib kamol topadi. Sport maktabida faoliyat ko'rsatayotgan badiiy gimnastika to'garagi ham qishloq qizlari bilan gavjum. Sanobarxon Mahkamov qo'l ostida nafosat sport turining sir-sinoatlarini o'rganayotgan qizaloqlar zamonaviy sharoit larda mahoratlarini oshirishmoqda. Bu esa kun sayin chempionlar sonini ortirishga ham xizmat qilyapti. Bizi sport maktabimizda badiiy gimnastikaga kerakli bo'ladigan barcha jihozlar bor. Biz bulardan unumli foydalanib kelyapmiz. Bu narsalar bizni kelajakda ham musobaqalarda yaxshi o'rinlar olishimizga yordam beradi. Yaqinda prezidentimiz gimnastika sport turini rivojlantirish bo'yicha yangi qarorlari qabul qilindi. Biz bu esa biz murabbiylarga katta mas'uliyat yukladi. Biz yaratib berilgan sharoitlarga javoban qishloq qizlari o'rtasida ham xudo xolasa jahon olimpiada chempionlarini chiqarib berishga harakat qilamiz. Men 2-chi sinfda o'qiyman. Men 1 yildan beri badiiy gimnastikaga qatnashaman. Bu sport turi bilan shug'ullangandan beri avvalo sog'lom bo'ldim. Maktabda o'qishlarim yanada yaxshilanib boryapti. Mening istagim kelajakda Jamila Rahmatovaga o'xshagan mashhur sportchi bo'lish. Kelgusida Osiyo, jahon chempionlari va olimpiada o'yinlari g'olibi bo'lishni orzu qilgan qizaloqlar kun davomida murabbiyning berayotgan maslahatlari va aniq ko'rsatmalariga qat'iy amal qilishga odatlanishgan. Ularning jajjigina jussalari bilan gimnastikaning mukammal elementlarini mohirona tarzda bajarishayotgani sizning ham e'tiboringizni tortishi turgan gap albatta. Hozirda esa arsflik qizlar oldinda turgan bellashuvlarga qizg'in hozirlik ko'rishmoqda. Men Mahmudjon va Umidabonu 9 yoshdaman. Men 2 yildan bilan badiiy gimnastika bilan shug'ullanaman. Badiiy gimnastika bu bizning sog'lom bo'lishimiz uchun kerak. Ustozimiz yordamida tayyorgarlik qilamiz. Barcha jihozlarimiz shug'ullanishimiz uchun yetarli. Kelajakda albatta jahon chempionlari bo'lamiz. Quvasoy shahri markazidagi sport majmuasi ham ayni paytda 2 sonli sport maktabi tasarrufida. Bu yerda faoliyat ko'rsatayotgan sportning bir qator turlari o'g'il-qizlarni mashg'ulotlarga chorlamoqda. Mukammal ta'mirdan chiqarilgan sport majmuada qo'shimcha guruhlarning tashkil etilgani maktab o'quvchilari bilan birga mahalla yoshlarini ham kengroq sportga jalb qilish imkonini bermoqda. Ayniqsa quvasoylik yoshlarning penchaksila sport turiga qiziqishlari yuqori. Muhayyo Ashurboyeva boshchilik qilayotgan mashg'ulotlarga 7 yoshdan 16 yoshga bo'lgan o'g'il-qizlar qatnashmoqda. Hozirgi kunda Quvasoy shahar 2 sonli sport maktabida 40 nafar sportchi o'quvchilar shug'ullanib kelishmoqda. Bu sport zalimizda penchaksilar sport bilan shug'ullanish uchun hamma shart-sharoitlar yaratib berilgan. Xonalar shinam. Biz mashg'ulotlardan tashqari belgilangan kunlarda boshqa hududdagi penchaksilar guruhlari bilan o'rtoqlik uchrashuvlari olib boryapmiz. Ushbu o'rtoqlik uchrashuvlarida sportchilarimiz juda ham yaxshi natijalar ko'rsatishyapti. Bu kelajakdagi bo'ladigan respublika, Osiyo, xalqaro musobaqalarda yaxshi natijalarga erishishga puxta zamin bo'lyapti. Bundan tashqari yana biz mahalla yoshlari uchun qo'shimcha guruhlar tashkil etdik. Bu o'z navbatida sog'lom avlodni tarbiyalashda oilalarda sog'lom turmush tarzini ta'minlashga xizmat qilyapti. Shu penchaksilar sport turi bilan qatnashaman va shu vaqt oralig'ida bir marta O'zbekiston chempioni bo'lishga muvaffaq bo'ldim. O'tgan yili Samarqandda o'tkazilgan penchaksilar bo'yicha seminarda trenerim Ashurbay va Muhayyo opa bilan qatnashib yaxshi malakalarga ega bo'ldik. Buxoroda o'tkaziladigan O'zbekiston chempionati va Malayziyada o'tkaziladigan Osiyo chempionatlarida qatnashib yaxshi o'rinlarni qo'lga kiritamiz. Mashg'ulotlarni kuzatar ekanmiz, murabbiy tomonidan berilayotgan vazifalarni sifatli tarzda amalga oshirayotgan sportchilarning xatti-harakatlari e'tiborimizni tortdi. Ayniqsa o'g'il-qizlarning penchaksilar texnikalarini mukammal o'zlashtirib, xalqaro talablar asosida mashg'ulotlarni olib borishayotgani, hademay ular orasidan xalqaro musobaqalar g'oliblari yetishib chiqishiga umid uyg'otdi. Shu penchaksilar sport turi bilan 3 yildan beri shug'ullanib kelaman. Hozirda 3 karra O'zbekiston chempioni va 2 karra xalqaro chempion nomzodiga egaman.
Kelajakda maqsadlarim shu O'zbekiston bayrog'ini xalqaro musobaqalarda ko'klarga ko'tarish. 2023-yil noyabr oyida o'tkaziladigan jahon chempionatiga hozir tayyorgarliklar juda katta bo'lyapti. Mashg'ulotlar qizg'in davom etyapti. Samarqandda bo'lgan o'quv yig'inida muntazam qatnashdik. Murabbiylardan olayotgan bilimlarimiz albatta biz uchun musobaqalarda asos qotadi. Bugun chempionlarni kamol toptirishga kamarbasta bo'lgan tarbiya maskanida Olimpiada o'yinlari dasturidan o'rin olgan taekvondo WC ham ancha rivojlangan. Markazda yaratib berilgan zarur sharoitlar bugun sportchilarni respublika chempionatlari sari yetaklamoqda. Ko'rib turganingizdek iqtidorli yoshlar, malakali murabbiylar ko'magida yakka kurash sir-sinoatlarini o'rganishmoqda. E'tiborlisi, sport maktabi tarbiyalanuvchilari bir qator musobaqalarda yaxshi natijalarni qayd etishdi. Men taekvondo sport turi bilan 4 yildan beri shug'ullanaman. Shu kungacha O'zbekiston xalqaro chempionatlarida ishtirok etdim va O'zbekiston chempionatida 3 karra O'zbekiston chempioni va xalqaro chempionatlarda sovrindorlar bo'lganman. Kelajakdagi mening maqsadlarim Osiyo va jahon chempionlari bo'lish. Men taekvondo sport turi bilan 2 yil davomida shug'ullanaman. Sport hayot davomida bizga juda kerakli. Ham odamni sog'lom qilib tarbiyalaydi. Men taekvondo sport turi bilan shug'ullanib qomatli bo'ldim. Bo'yim hozirda 210 santimetr bo'ldi. Mana bo'yim va oyog'imning uzunligi bu sport turida asqotadi. Raqibni masofadan turib uchishni va zarba berishni yaqindan yordam beryapti. Men kelajakda albatta jahon chempioni bo'lib O'zbekiston bayrog'ini ko'klarga ko'tarmoqchiman. Bir so'z bilan aytganda, o'sib kelayotgan yosh avlodni kengroq sportga jalb qilish, ular orasida sog'lom turmush tarzini yaratish yo'lida olib borilayotgan maqsadli harakatlar yurtimiz o'g'il-qizlarini har tomonlama yuksak salohiyatli bo'lib, kamol topishlarida muhim ahamiyat kasb etmoqda. Biz kelgusida ham Quvasoy shahar 2-nchi sonli sport maktabida tarbiyalanayotgan sportchilarni xalqaro maydonlarda salmoqli natijalarni qayd etib, yurtimizga munosib xizmat qiladigan farzandlar bo'lib kamol topishlariga ishonamiz.